Saodat asri qissalari 3-chi kitob 2-chi Badr. Uhud jangida istalgan natijaga erishgan va Makkaga g'olib qo'mondon bo'lib qaytayotgan Abu Sufyon o'sha kuni jang maydonini tark etarkan, kelasi yili sizlar bilan uchrashadigan joyimiz Badr bo'ladi deb hayqirgan edi. Bundan so'ng biz musulmonlarni hamisha yenga olamiz deya g'ururga ketib va Uhuddagi g'alabadan mast bo'lganidan raqiblariga so'nggi va hal qiluvchi zarbani Badrda berishga qattiq ishonar edi. Oradan oylar o'tdi. Shu o'tgan vaqt undagi bu qat'iyatni ham sekin asta so'ndirdi. Badr kunlari yaqinlashgan sayin ichiga bir qo'rquv g'ulg'ula tushib, bir necha yuz chaqirimlik joyga borish zahmatini endi yaqindan his eta boshladi. Yil qurg'oqchilik bilan o'tardi. Buning ustiga musulmonlar intiqom orzuyi bilan urushga otlanishgan. Qanday bo'lmasin, muammoni Makkadan ajralmagan holda hal qilish kerak degan qarorga keldi. Bir kuni Ka'bani tavof etayotgan bir odamni ko'rib, ichidan sevinch bosib keldi. Nahotki ko'rib turganim Nuaym ibn Mas'ud bo'lsa, dedi totli bir ovozda. Ha, ey Abu Sufyon, adashmading, menman. Qayoqlardan so'raymiz? Yasrib tomonlardan. Qani gapir, nima gaplar u yoqda? U yoqdagi gaplar seni quvontiradigan emas-ov, ey Qurayshning buyugi. Nimaga? Nega bunday deb o'ylaysan? Muhammad va o'rtoqlari Uhud kuniga badal bo'lsin deb sen bilan Badrda uchrashishga qizg'in tayyorgarlik ko'rishmoqda. Nima? Xizillashmayapsanmi ish qilib? Nuaym qo'lini Ka'ba devoriga tekkizib, bu baytning yonida xazil harom ekanini bilasan-ku. Buni men ham yaxshi bilaman. Abu Sufyon yutindi. Bu yilimiz qurg'oqchilik bilan o'tdi. Vaholanki jang qila olishimiz uchun tuyalarimizga o't, bizga esa sut kerak. Xullas, bunday sharoitda urushga chiqib bo'lmaydi. Menga qara. Sen hozir shu safaring nihoyasida 20 ta tuyali bo'lib qolishni xohlaysanmi? Nuaym anoyilardan emas. Yetilgan 20 ta tuyaga nafaqat hozirning o'zida, balki 10 yil keyin bo'lsa ham egalik qilishga jon-jon deb rozilik berar edi. Albatta xohlayman, ammo buning evaziga bajaradigan ishimni bilishim kerak. Sening ishing darhol Yasribga yo'l olish va u yerdagilarga bizning katta qo'shin bilan Badrga borishga shay turganimiz xabarini yetkazishdir. Xullas kalom, musulmonlarni Badr safariga chiqishdan olib qolsang, qarabsanki 20 ta tuya seniki bo'ladi. Ishonsam bo'ladimi senga, ey Abu Sufyon? Albatta. Mana senga kafil. Abu Sufyon shu yoqqa yaqinlashib kelayotgan Suhayl ibn Amrni ko'rsatdi. Suhayl kelgach, unga masalani tushuntirdi. U kafil bo'lishga rozilik bildirdi. Endi Makkada vaqtni bekorga o'tkazishdan ma'no qolmadi. Ishlarini tezda bitirdi-da, katta boylikni tezroq qo'lga kiritishni o'ylab, yo'lga chiqdi. Badrda ikkinchi bor urushish va Uhudda shahid bo'lganlarning qasosini olish uchun hozirlik ko'rilayotgan kunlardan birida Makkadan g'alati bir xabar keldi. Abu Sufyon oldiga tushib bo'lmaydigan bir qo'shin to'plab kelayotganmish. Boz ustiga bu gal ishni Uhuddagi tarzda qoldirmoqchi emas. Masalani tak tomiri bilan hal etarmish. Islom da'vosiga uzul kesil barham berib, islom nomini
hech qachon tilga olinmaydigan holga keltirishga qattiq bel bog'laganmish. Badrga borish o'limga borishdek tuyulib qoldi. Yaxshisi Madinada qolish. Hatto sulh tuzish uchun Abu Sofyonga iltimos bilan bir hay'at yuborish foydali ko'rindi. Nuaymning qo'shib chatilgan mubolag'ali tashviqotlari, ayniqsa bu yolg'onlar munofiqu yahudiylar suzgisidan o'tgandan keyin ko'pchilikni vahimaga solib qo'ydi. Go'yo hech kimda Badrga borishga xafas qolmagandek. Fahri koinot payg'ambarimiz Abu Sofyonning Badrda ko'rishaylik mazmunidagi da'vatini qabul qilgan edilar. Bu da'vatdan qaytish haqida esa o'ylab ham o'tirish ortiqcha edi. Ul zoti muborak ashoblari orasidagi sarosiman eshitib, yolg'iz qolsam ham baribir Badrga boraman, deya qarorlari qat'iy ekanini ma'lum qildilar. Hazrat Abu Bakr, Umar kabi buyuklar bu kabi tashviqotlarga parvo qilishmas edi. Biroq xalq orasida yoyilgan mishmishlardan Sultoni Anbiyo hazratlarimizni xabardor etib turishardi. Rasululloh janobimizning matonatli qarorlari mo'minlarga jasorat baxsh etdi. Axir bu safarning oxiri o'lim bilan yakunlangan taqdirda ham shahidlik martabasi qo'lga kiritilajak. Tayyorgarlik avj oldi. Qisqa fursat ichida 1500 kishilik qo'shin yig'ildi va Hazrat Ali ko'targan bayroq ostida Madinani tark etdi. Oralarda 10 otliq bor edi xolos. Fahri koinot janobimizning tavsiyalariga binoan bu qo'shin yo'llariga tijorat mollarini ham oldi. 150 chaqirimlik yo'lni goh yurib, goh to'xtab va har qadamda ichlaridagi qo'rquvning o'rnini jasoratga to'ldira-to'ldira bosib o'tishdi. Badrda har yilgidek bozor ochilgan, savdo boshlangan edi. Madinadan kelgan 1500 kishilik guruh qo'shilgach, savdo sotiq yanada jonlanib ketdi. Bu guruh jangga kelganmi yoxud tijoratga ekanini bilish qiyin edi. Biroq bir yil oldin Uhudda bo'lib o'tgan urushning hisobi shu yerda olinishi barchaga ayon. Bozorga kelganlar bir tomondan oldi-sotdi qilisharkan, boshqa tomondan 1-2 kun ichida to'satdan boshlanib qoladigan urush ostonasida turishganini his etib hayajonlanishardi. Chunki Madina karvoni qurolli qo'shin holida kelib qo'shilgan odamlardagi hayajonni yanada ortirib yubordi. Kechi bilan 1-2 kunda Abu Sofyonning qo'shini ham paydo bo'ladi va Badr hayot-mamot bozoriga aylanadi. Makka qo'shini kelguncha kutish kerak. Bu orada urushdan hech chekinmaganliklarini isbotlash uchungina mo'minlar tijorat mollarini o'rtaga to'kishdi. Hatto oldi-berdini boshlab yuborishdi. Uhuddan keyin Rasululloh janobimizga Hamro ul Asad degan joyda ko'rishaylik degan Ma'bad al-Juhani payg'ambarimizning Badrga kelganlarini eshitib darrov yo'lga tushdi. Badrga yaqin qolganida birdan tuyasi hurkib Makka tomon surib ketdi. To'xtatishning hech ilojisi bo'lmadi. Qayoqqa bormoqchi edi-yu, qayoqqa kelib qoldi degandek Ma'bad yana tuyaning istagi bilan Makkada paydo bo'ldi. Vaholanki u yurtidan Makkani ko'zlab chiqmagan edi. Xush kelibsan ey Ma'bad. Qanday xabarlar olib kelding bizga? Xabarlarimdan xushlanmasangiz kerak, ey Abu Sofyon. Eshitaylik-chi, qanday gaplar ekan? Kelarda yo'lim Badrga tushdi. Aslida bu yerga kelmoqchi emasdim. Mana shu tuya
Badrga yetganda xurkib meni bu yoqqa surgaladi. Yoqsa Badrdan uyumga qaytmoqchi edim. Xo'sh, Badrda nima gaplar? Badrda bu yil tumonat odam. Muhammad va o'rtoqlari 1500 kishilik qo'shin bilan kelgan. Odamlari xuddi urushga kelmagandek xotirjam. Yuzlarda qo'rquv alomatini ko'rmaysan odam. Tijorat mollarini ham olib kelishgan. Nimalar deyotganingni o'zing bilasanmi ey ma'bad? Nega bilmas ekanman? Yosh bo'lamanmi yoki tentakmanmi? Muhammadga yollangan bo'lmagin tag'in. Mendan shubhalanayotgan bo'lsangiz, boring, haqiqatni o'z ko'zlaring bilan ko'rasizlar. Suhbat shu yerda uzildi. Abu Sofyon eshitgan xabarni shoyat uydirma bo'lib chiqsa degan o'yda tekshirgisi keldi. Qani endi boshqa bir xabarchi kelsa-yu, Yasrib xalqi qo'rquv ichida ekanining va yana Yasribda kutib turganining xabarini yetkizsa. Abu Sofyon ham yengil nafas olar edi o'shanda. Demak, Nuaymning urinishlari foyda bermabdi. Yo'lga chiqishdan o'zga chora qolmagan edi. Abu Sofyon shoshilinch 2000 kishilik qo'shin tayyorlab yo'lga tushdi. Biroq bu safar na Abu Sofyonda Uhud yo'lidagi hayajon, na qo'shinda avvalgi intiqom tuyg'usi qolgan edi. Aksincha, qadam bosgan sayin qalblarini qo'rquv, andisha egallab borardi. Xohishsiz odamlar bilan boshlangan bu yurish Majanna suvi bo'yida to'xtadi. Bir rivoyatga ko'ra, ular Usfon degan joygacha yetib kelishgan. Abu Sofyon bundan ortiq olg'a yurolmasligini tushunib yetdi. Qo'shinga qarata so'zlagan nutqida bu yil qurg'oqchilik kelganini ta'kidladi. Shu ahvolda raqib bilan to'qnashish ularga qimmatga tushishini aytdi. Agar menga qolsa, orqaga qaytish oldingi yurishdan to'g'riroqdir. Yana o'zingizlar bilasizlar, deb so'zini yakunladi. Abu Sofyonning bu qisqa nutqi ko'pchilikning tuyg'ulariga tarjimon bo'ldi. Yuraklarga bir farahlik indi. Ko'zlarda mamnuniyat nurlari ko'rindi. Ko'ngillaridagi g'ashlik chuqur bir nafas bilan tashqariga otildi. Temirni qizig'ida bosishni yaxshi ko'radigan Abu Sofyon vaqt o'tkazmay qo'shinga orqaga qaytish amrini berdi. Qo'shinning tezda yana Makkaga qaytib kelishi hammani hayron qoldirdi. Urushdan qaytayotganlarga hech ham o'xshashmaydi. Yaradorlar, qo'lsiz oyoqsizlar yo'q. Buning ustiga shu qadar qisqa vaqt ichida Badrgacha borib kelish mumkin emas. So'rab surishtirildi. Qo'shinning orqaga qaytish sabablari aniqlandi. Malomatlar ham boshlandi. Sizlar jangga emas, ayron ichishga borgan ekansizlarda. Obro'yimizni bir pul qildilaring. Qo'shindagilarning bu haqli malomatlarga javoblari shunday bo'ldi. O'tirgan joylaringda gapirish oson. Makkada qolganlar ham bu javobga pas ketay deyishmasdi. Sizlarni Badrga birov majburlab olib ketdimi? Yana jangga deb kim sizlarga yalindi? Avvalgi Badrda qavmimizning buyuklarini yo'qotgan edik. Bu safargisi bizning sharafimizni ham olib ketdi. Safon ibn Umayya Abu Sofyonni aybladi. Sen Muhammad bilan izdoshlarga yangi bir jasorat berishga borganday bo'lding. Xullas, bu qo'rqoqlikni, bu aybni yuvish kerak edi. Endi yanada katta bir qo'shin to'plab, salobat bilan Madina ustiga yurishga qaror berildi. Atrofdagi qabilalardan yordam so'raldi. Badrda qilingan tijorat musulmonlarga mo'ljaldan ham ko'p foyda keltirdi. Bu yerda 8 kun turishdi.
Makka tomon jimjit. Raqiblarning kelmasligi aniq bo'ldi. Nihoyat musulmonlar Nabiy Akmal sallallohu alayhi va sallam janobimiz boshchiliklarida orqaga qayta boshladilar. Bu gal bir yo'la ikki xil tijorat amalga oshdi. Ham Alloh va Rasulining rizoligiga noyil bo'lishdi, ham hamyonlari pulga to'ldi. Ushbu voqeaning izoholaroq nozil bo'lgan oyat karimalarda Oli Mavlo shunday marhamat qildi. Bas, u yurishdan biron noxushlik yetmay, Allohning ne'mat va fazli bilan qaytdilar. Ular Allohning rizoligini istadilar. Alloh esa ulug' fazl va marhamat sohibidir. Albatta, o'sha sizlarni vasvasaga solmoqchi bo'lgan shaytonning o'zidir. U sizlarni o'zining do'stlaridan, kofirlardan qo'rqitmoqchi bo'ladi. Bas, agar mo'min bo'lsangizlar, ulardan qo'rqmangiz, mendan qo'rqingiz. Oli Imron surasi 174-175 oyatlar.